alaykum hammaga. Sizlar bilan Usmanov. Usmanov kanali. Tak, bugun sizlarga va'da qilganimdek, klassifikatsiya turnirlarida qanday qatnashish, qanday ishtirok etish, qanday yutish, nima qilsa nima bo'ladi, qanday sovrinni olsa bo'ladi, qancha pul yutsa bo'ladi, hammasini podrobni qilib tushuntirib beraman. Tak, buning uchun biz turnir degan tomoniga o'tamiz. Saytga tabnolarni berib qo'yamiz. Tak, men hozir Tak. Mana bu kvalifikatsiyada qatnashyapman. Birinchi kvalifikatsiyaga kira olmadim. Yo'q, adashdim. Tekushi. Mana bu kvalifikatsiyaga qatnashyapman. Davay. Nimaga menga? Yo'q. Ha, mana. Meni kvalifikatsiya mana. Aytganimdek, Vaqt bo'lishi bilan 15:00 bo'ldi. Vaqt bo'lishi bilan bu yerda rossiyski soatni ko'rsatyapti. 13:00 Rossiyani Moskva vaqti bilan. Bizga 15:00 ga to'g'ri keladi, lekin turnirga mana kirishdan oldin 15:00 deb qo'ygan bo'ladi mana. Ko'rib turishlaring mumkin. Tak, moy match degan tugmachaga bosib, matchda qatnashsak bo'ladi. Ato setka tomonini bosib ham mana lobby uchun ID parol olsak bo'ladi. Tak, hozir tushuntirib o'taman. Obzor. Tak. Bu kvalifikatsiya bir kunda 10tadan odam yig'adi. Chunki bitta mana shu kvalifikatsiya 3-chi kvalifikatsiya ekan. 3-chi kvalifikatsiya o'ziga top 10 talik odamni oladi mana. Top 10 talik. Mana top 10 talik asosiy kvalifikatsiyaga asosiy pul yutiladigan turnirga o'tadi. Bundan 10 ta mana. Orqada 2 ta qolib ketdi. Bu 3, mana 4, mana 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mana kechqurun soat 23:00 gacha davom etadi. Tak, biz o'zimizni turnirga kiradigan bo'lsak, o'zimiz uchastvovat qilib qo'ygan turnirga shuni o'tamizda. Moy match degan tomonni bosib, lobby ID parolga bitta bossak, bizga lobby ID parol kelish kerak. Demak, hali lobby sazdat qilinmagan. Lobby sazdat qilinmagan. Bu yerda meni ismim bo'lishi kerak. Men hozir o'zimni topaman. Mana sizlarga ko'rsataman, qarang. Mana 37-o'rinda, lekin hali ochko aniq bo'lmaganligi uchun hali lobby ochilyapti moderator tomonidan. Mana bu yerda moderatorlar даже o'zlari yozadi. Mana moderator. Finalni match sozdan start 13:10 ID доступен в матче по кнопке. Если ID не появился, обновите страницы или перезайдите в приложение. Bu degani, ID kelmagan bo'lsa deyapti. Mana uni obnovleniya qilib yuboringlar deyapti. Mana obnovleniya qildik. Mana bizga ID keldi. Biz endi buni PUBG dagi joyimizga kiritamiz. PUBG dagi akkauntimizga kirib o'yinni bemalol boshlasak bo'ladi. Xudo xolasa, nechinchi o'rinda olganimda qanday pul yutish mumkinligini uni ham tushuntirib o'taman. Mana top 10 talikka o'tgan odamlar top mana shu matchda, misol uchun, yo'q, oxirgi matchda top 10 talikdan o'tolgan odamlar asosiy super series degan tomonga o'tadi. Mana super series degan yashillanuvchani bossak, yozuvchani bossak, mana bizga ko'rsatadi. 20-noyabr kuni 16:00 da bizning vaqtimiz bilan 18:00 da bo'lib o'tadigan asosiy $200 turnirda biz kvalifikatsiyadan saralashdan o'tgan bo'lamiz va birinchi o'rinda olsak 2500 rubl, bu degani $50, shunga o'xshash yutuqlarni yutamiz mana. Daje 5 podpiska ega bo'lsa bo'ladi bu sovrinlarga. Hech qanaqa 129 rubl evaziga emas. Bepul qatnashib, bepul pul yutsa bo'ladi. Xullas shunaqa gaplar, xudo xolsa yana videoni davom ettiramiz hozir. Xullas akalar, mana men lobbyga o'tdim. Mana Acer Games Pro lobbisi bu. Tak. Lobbyda hamma odam qatnashyapti. Mana o'zimni druziyamdan VT Hasan degan bola ham qatnashyapti. Bu yerda juda ham ko'p pro igroklar bor. Mana meni akkauntim Usmanov NSK. Tak, mana pro igroklarni sizlar bilan tip-tip ko'rib chiqamiz mana. 16-sezon zavasi mana. Bu ham qattiq o'ynaydi. Shunga o'xshash mana juda ham qattiq o'yinchilar. I umuman o'ynashni bilmaydigan odamlar ham shu turnirda qatnashib, top 10 talikka kirib qo'ysa bo'ldi.
degani to'p 10 talikmi? Invite bor. Asosiy pul yutiladigan turnirga invite oldi degani. Tak. Xuddi shunaqa gaplar mana. Turnirga kirib oldim, xudo xolasa turnir. Uzog'i 5 daqiqada boshlanadi. Xullas, shunday qilib qatnashsa bo'ladi, xudo xolasa bu videoni bugunda o'zida yo'q chiqarib tugataman. Endi bu odam kirib, bemalol ulgursa bo'ladi bugunda o'zida 23:00 gacha. Proxod deydimi, nima deydi? O'tbosa bo'ladi, xullas. 23:00 gacha kim xohlasa asosiy turnir uchun invite olsa bo'ladi. Tak, rezultatlarni ham xudo xolasa turnir tugagandan keyin ko'rsatib o'taman. Kim necha ochko olgan, qanday hisoblanadi, hammasi chesna hisoblanadi. Sizni qaysi IDda o'ynatganingiz, hammasi administratorlar tomonidan mana tekshirib ko'rib boriladi. Bu hozir adashmoq. Tak, akalar, mana men turnirda ishtirok etdim va 5-chi o'rinda oldim. Bitta kill qila oldim. Top 5 talikda chiqib ketdim. Top 5 talikda o'ldim xullas. Tak, mana 5-chi o'rinda turibman. Bir dona kill qilganman va top 5 da chiqib ketganman. Top 5 da chiqqanim uchun 5 PTS bergan, bitta killim uchun 1 PTS, 6 PTS bilan 5-chi o'rinda turibman. Xudo xolasa men kvalifikatsiyadan topdan o'tdim. Bemalol endi qo'rqmasdan qolganlarda ishtirok etmasam ham bo'ladi. Qolgan kvalifikatsiya, qolgan 8 ta kvalifikatsiyadan ishtirok etmasam ham bo'ladi, lekin agar o'zim uchun prosta nima desam bo'lar, opt uchun o'ynaydigan bo'lsam, ishtirok etsam bo'ladi. Mana top 10 talik kvalifikatsiyadan mana bu super seriyasiga o'tadi. Mana super seriyas bu yerda 7 kundan keyin boshlanar ekan super seriyas. Mana top 10 проходят финальный турнир super series. Super series deb bitta bosamiz. Mana super seriyasda top 10 talik 10 ta katka o'ynagan odamlar top 10 taligida eng zo'rlari mana shu yerda ishtirok etadi. Mana bu yerga avtomatikki top bugungi rezultatlar hammasi yig'iladi. 10 ta uyushtirilgan turnirdan top 10 talik ajratilib 100 ta ishtirokchi mana shu turnirda qatnashsa bo'ladi. Mana top 100-chi odamga ham, bazi top 100-chi odamga ham 8 rubl 101 baf beriladi. Hech qanday anavsiz to'lov qilmagan, anavsiz bo'lmagan odamlar, podpiskasi bo'lmagan odamlar ham qilsa bo'ladi. Men o'zim uchun yana bitta turnirda bronirovit qildim. Kitobi hozir mana. O'shanda yana bitta ishtirok etsam bo'ladi. Bemalol. Lekin men top 5ga kirdim, proxoddan o'tdim. Lekin opt uchun mayli yana bir marta kirib o'ynab ko'raman. Hammaga rahmat. Videomiz shu bilan yakunlaymiz. Sog' salomat bo'linglar.